O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2024 yil 12 yanvar kuni Xavfsizlik Kengashining navbatdagi yig'ilishida berilgan topshiriqlar hamda Ichki ishlar vazirining 2024 yil 13 yanvardagi ichki ishlar organlariga biriktirilgan yoshlar bilan ishlash tartibini tashkil etish to'g'risidagi 16 sonli buyrug'iga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan qonuniylikni mustahkamlash va temir intizom oyligi doirasida joriy yilning 21-iyun kuni boshqarma boshlig'ining tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-son kasb-hunar maktabi o'quvchilari hamda Oltinko'l tumanining Qipchoq mahallasida istiqomat qiluvchi otalikqa olingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda yurtga bo'lgan sadoqatni yanada mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari 75-53 sonli harbiy qismida ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Tashkil etilgan tadbirda otalik qolingan yoshlar e'tiboriga harbiy qism kun tartibi, harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyati, qurol-aslaha va harbiy texnikalar ko'rigi, xizmat itlarining sodiqligi va qo'l jangi usullaridan foydalanish tartib-qoidalari bo'yicha amaliy mashg'ulotlar namoyish etildi. Bir so'z bilan aytganda ushbu sayohat yoshlarda katta taassurot qoldirib, ularda vatanparvarlik tuyg'usini yanada oshishiga xizmat qildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tashabbusi bilan otalikqa olingan yoshlar bilan olib borilayotgan bu kabi tadbirlar davom etmoqda.